Assalomu alaykum. Doniyor YouTube kanalimizda bizni kuzatib turgan aziz obunachilarimiz, xudo xolasa bugun drabilkalarimizda ishlatadigan motorimiz haqida ozgina ma'lumot berib o'tamiz. Xo'p, Ariel nomi bilan 100% mednik, ichi ochib tekshirib ko'rilgan. 6.5 kilovat yoziladi. 4 kilovat aslida bo'ladi. 4 kilovat 3000 bo'ladi deb beramiz. Xuddi mana shu motorlardan foydalanamiz. İçini özümüz açıp tekşirip görgemiz 100% medniydiği için köyünümüz tok. Oşan için 100% medniydiği sop aramız. Hop bana motorumuzu uzgen 100% medniydiği yazıp koygen. Hop bu aramızı sertifikatı uzun lan. Sertifikatı gelip yazıp koygen 100% medniydiği. Hop universal bu drabilkelerimiz. Voltmetri avtomati avtomat zashitasi tiqilganda nagruzka bo'lganda o'zini o'zi zashita qiladigan avtomati bu bo'ladi. 4 kilovat 3000 voltdan mis motorliklarimiz. Bularimiz esa aluminiy motkaliklar. Xuddi mana shuni bularda ham to'kilchadigan avtomati, avtomat zashitasi bor. Bular ham tiqilganda nagruzka bo'lganda o'zini o'zi zashita qiladi. Xo'p, bu esa ana qo'yilgan ekan bichoqlari 18 sadan. Dishlari xuddi mana shunday bo'ladi. Xo'p, turbalarimizga keladigan bo'lsak, qalin stenkalik, mana har doim kerak. Hammasi bir xil. Kimga mana shunaqa drabilkalarimiz kerak bo'lsa, bemalol pastki nomlarimizni yozib qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab dast safkasi bor, hammasida komplektda. 3 xil nasadka setkasi, makka bodo yormatgani, kepayg'igani. Xo'p, bitta o'tkazilgan setkalarimiz bor, hammasida komplektda qo'shib beriladi. Xo'p, kimda qanaqangi istak fikrlar bo'lsa, kommentariyaga o'z fikrlarini yozib qoldiringlar. Videolarimiz keng tarqalishi uchun like tugmachasini bosib qo'yinglar, kanalimizda yangi bo'lsalaring podpiska tugmasini bosib qo'yinglar. Bundan keyingi chiqaradigan videolarimizni birinchilardan bo'lib kuzatib borasizlar. Drabilkamizni ham ichida mana ko'rishlaringiz mumkin. Har doimgidek 18 tadan mahaviga terilgan hammasi. Mahaviyda qo'yishdan maqsad to'kpas joylarda bitta burutib olgandan keyin to'xtash qiyinroq bo'ladi, tiqilmasligini oldini oladi. 9.5 kilo 10 kilo atrofida bo'ladi mahaviyimiz og'irligi. Kanalimizda yangi bo'lsalaring obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Bundan keyingi yangi videolarimizni birinchilardan bo'lib kuzatishda muvaffaq bo'lasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.